Assalomu alaykum. Uyga tunuka qilmoqchi bo'lib yurgan hurmatli vatandoshlar, sizlar bilan har doimgidek Kamina usta Shohruxbek. Xudo xohlasa biz yana bir joyimizni, tunuka ishini o'zimizni Asaka shahar 84 yonida joylashgan mana shu binoda o'z nihoyasiga yetkazdik. Nimaga xonadonimiz demayapman, uyimiz demayapman, joyimiz deyapman, chunki bu mana shunaqa do'kon qismini navesi. Mana shu joyini biz to'liqligicha tunuka mana shunaqa ajoyib dizaynda qilib berdik. Hurmatli do'stlar, agar sizni mana shunaqa do'koningiz bo'ladigan bo'lsa ham bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. Xudo xohlasa do'koningizni ham, xonadoningizni ham mana shunaqa zo'r holatda tunuka qilib beramiz. Mana bu cheka qismlari alkafondan qilingan, hurmatli obunachilar. Bu tomoni esa to'liqligicha tunuka qilib berildi. Uzunligi 23 metrga, eniga 3,5 metrga yaqin joyda to'liqligicha tunuka qilib berganmiz. Ishimizni sifatiga o'zingiz bitta baho berib qo'ying. Tekis holatda juda ham a'lo darajada bo'lib chiqadi. 2x da ishimizni maksimal darajada yaqinlashtirib ko'rsatib beryapman, hurmatli obunachilar. O'zingizlar sifatiga bitta baho berib qo'yinglar. Juda ham a'lo darajada bo'lib chiqib berdi. Hozirgi kunda xonadonlarga ham mana shunaqa mebelniga mokriy rangda qilishyapti, lekin men buni oqlamayman. Bu mebelni bilan mokriy svet asosan mana shunaqa do'kon, ofislarga qilinadigan material hisoblanadi. Xonadonlarga oq rang bilan maloshniy rang, koreshneviy va mokriy rangni kombinatsiya qilsangiz chiroyli va go'zal bo'ladi. Bu endi mana ofislarga yoki bo'lmasa mana shunaqa do'kon qismlariga qilsangiz xudo xohlasa juda ham chiroyli chiqadi. Hamma narsani o'zini joy-joyida qilsangiz inshaalloh juda ham chiroyli dizaynda bo'lib chiqadi. Mana do'stlar, bu tomonlari polnisi alkafonda bo'lgan. Mana bu ichki qismi esa tunuka fondan mana shunaqa chiroyli dizaynda qilib berildi. Hurmatli obunachilar, ko'rsangiz bo'ladi. Albatta bu meni shaxsiy fikrim. Qaysi fikr desangiz, mana shunaqa mebelni svet bilan mokriy rang ofislarga qilinadi degan narsa bu meni shaxsiy fikrim. Agar sizga mana shunaqa mebelni svet yoqadigan bo'lsa, sizni xonadoningizga borib ham mana shunaqa dizaynda mebelni svetda tunuka qilib berishimiz mumkin. Hammaga har xil narsa yoqadi, hammada fokus har xil bo'ladi. Shuning uchun agar siz ham xonadoningizni mana shunaqa dizaynda yoki mana shunaqa rangda tunuka qilmoqchi bo'lib yurgan bo'lsangiz ham albatta o'zimizga murojaat qiling. Inshaalloh ishingizni mana shunaqa go'zal holatda bitkazib beramiz. Xizmatimiz butun O'zbekiston bo'ylab amal qiladi. Hozirgi kunda 1 kvadrat metr tunuka fonda barcha xarajati ichida 140 ming so'mdan vodiy bo'ylab qilib beryapmiz. 150 ming, 160 ming so'mdan vodiydan tashqari viloyatlarga chiqib qilib beryapmiz. Kimga mana shunaqa sifatli xizmat kerak bo'lsa, albatta ekrandagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib biz bilan bog'laning. Inshaalloh sizni xonadoningiz ham jamoadoshlarimiz bilan birgalikda borib mana shunaqa zo'r holatda tunuka qilib beramiz. Bizni Andijon tunuka YouTube kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Men kun mobaynida mana shunaqa jamoadoshlarimiz bilan birgalikda qilgan tunuka ishlarimizni videolarini qo'yib bormoqdaman. Buni o'tkazib yubormaslik uchun albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. E'tiboringiz markazida har doimgidek Kamina usta Shohruxbek bo'ldi. Bu joyni biz 16 million 500 ming so'mga 23 metrga 3,5 metr joyda mana shunaqa dizaynda tunuka qilib berdik. Sog' bo'linglar.